Assalomu alaykum, Show Business olami kanalimizga xush kelibsiz. Bugun taniqli va xush ovoz xonanda Malika Egamberdiyeva qiz farzandli bo'ldi. Bu haqda uning turmush o'rtog'i Timur Vohidov o'zining Instagram sahifasida izoh qoldirdi. Kanalimiz va barcha muxlislar nomidan Malika Egamberdiyevani yana bir bor onalik baxti bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Qizaloqqa uzoq umr, sihat-salomatlik tilaymiz. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting.